Radarga tushib charchagan haydovchilar ogoh bo'ling. Endi tezlikni oshirganlik uchun ballar qanday hisoblanadi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu xabardan to'liq xabardor bo'lish uchun video oxirigacha ko'ring va like bosishni unutmang. Tezlikni oshirgan haydovchilarga jarima ballari qanday hisoblanadi? Jumladan, haydovchilarning belgilangan harakat tezligini 20 km/soatdan ko'p bo'lmagan kattalikda oshirib yuborishi uchun yarim ball. Haydovchilarning belgilangan harakat tezligini 20 km/soatdan ko'p, 40 km/soatdan ko'p bo'lmagan kattalikda oshirib yuborishi uchun 1 ball. Haydovchilarning belgilangan harakat tezligini 40 km/soatdan ko'p, 60 km/soatdan ko'p bo'lmagan kattalikda oshirib yuborishi uchun 1,5 ball. Haydovchilarning belgilangan harakat tezligini 60 km/soatdan ko'p, 80 km/soatdan ko'p bo'lmagan kattalikda oshirib yuborishi uchun 2 ball beriladi deyilgan xabarda. Do'stlar, ushbu xabar ostida like tugmasini bosing va boshqalarga ham tezda yetkazing. Zero yaxshilikni tarqatgan uni qilgan bilan barobardir.